Alhamdulillah. Masjidlarimizda mana alhamdu suralarini o'qilayotgani, siz bilan biz bu sura alhamduni namozdan tashqari holatda ham o'qib, Allohdan bir hojatlarimizni so'radigan bo'lsak, inshaalloh juda ko'p fazilatlarga ega ekan. Albatta mufassirlar bu haqida ancha tafsillar yozishgan. Biz agar imkon qadar bu surani, sura alhamduni, ayniqsa ko'p odamlar savol qilishadi. Bomdod namozida sunnat o'qib to farzga qadar qazo namoz o'qisam men nima qilsam bo'ladi deb ba'zi savollar ko'p keladi. Mana shu o'rinda bir hadis keltiriladi. Fatavoyi sufiyya fatavolardan keltiradilar. ومن داوم على قراءة الفاتحة مع البسملة بين سنة الصبح وفرضه 41 مرة لم يطلب منزلة إلا وجدها، وإن كان فقيرا أغناه الله، وإن كان مديونا قضى عنه الدين، وإن كان مريضا شفاه الله سريعا، وإن كان ضعيفا قويا، وإن كان غريبا عز وشرف بين الناس بحيث لا يقاس عليه. deb aytadilar. Qarang. Kim agar sura Fotiha surasini bomdod namozini sunnati o'qilgandan keyin farz namoziga takbir aytgunga qadar har avvalida a'uzuni aytib bismillahni aytib har o'qishida bismillahirrohmanirrohim alhamdulillahi robbil alamin deb o'qib 41 marotaba agar o'qiydigan bo'lsa dedilar, u banda so'rayotgan maqsadiga albatta yetib boradi. Nimani talab qilyapti? Ashi talab qilayotgan narsasini topadi degan ekanlar. Agar deyaptilar, va in kana faqiran aghnahulloh. Agar u odamni talab qilayotgan narsasi kambag'al bo'lsa, Xudo uni boy qiladi deyaptilar. Va in kana madyunan qada alayhi ad-dayn. Agar u odam gardanida qarz bo'lib qolgan bo'lsa, qarzidan najot topadi deyaptilar. Agar va in kana maridan shafahullohu sari'an. Agar u odam kasal bo'ladigan bo'lsa, Xudo unga shifo beradi. Tezda shifo beradi deyaptilar. Agar zaif bo'lsa, Xudo unga baquvvatlikni beradi, quvvatli qilib qo'yadi. Agar g'arib bo'lib, xor bo'lib ketgan bo'lsa, Xudo aziz qiladi shu oyatni o'qiyotganligi barakotidan. Va odamlarning orasida shunday bir sharafga, ulug' maqomga ega bo'ladiki, uni biroq aytib qiyos qila olmaydi. Manaqa bo'ladi deya olmaydi. Tushunyapsizlarmi? Sura Alhamd surasini bomdod namozini sunnati o'qib to farzga takbir aytgunga qadar bismillahirrohmanirrohim alhamdulillahi robbil alamin arrohmanirrohimni to valadollinga qadar o'qiyotgan odamga Xudo shunaqa bu yerda 4-5 ta narsani misol qilib keltiryapti. Qarzdor bo'lsa qarziga najot topadi, bemor bo'lsa shifo bo'ladi, xor bo'lsa aziz bo'ladi, kambag'al bo'lsa boy bo'ladi deyaptilar. Tepadagi so'zlarida lam yatlub manzilatan illa wajadaha. Nima narsani iroda qilayotgan bo'lsa, inshaalloh va robbil izza u banda shu narsasiga, niyatiga yetadi. ومن فليداوم على سورة الفاتحة 41 مرة بين سنة الصبح وفرضه في 40 يوما من غير خلل ونقصان فيعطيه الله تعالى أفضل منه ببركة أسرار الفاتحة ويرزقه ولدا صالحا ولو كان عقيما. ويقرأ هذا الترتيب على كل وجع ومرض خصوصا على وجع العين بنية خالصة شفاه الله تعالى وهو سر من الأسرار. Qarang, agar doim shu sura Fatihani o'qib yurgan, odatida bomdod namozini sunnatini o'qibla shu farzga qadar takbir aytib qolmasin deb bomdodga azon aytilgandan keyinla tezroq o'qib turib, shu farzga qadar shashilib shu 41 marotaba alhamduni o'qiydigan bo'lsa deyaptilar. Biror bir holatda min g'ayri xilalin va nuqsonin o'qiyotganda kimgadir ma'ga o'tib oling demasa, masjid misol uchun masjidda o'qiyotgan bo'lsa, bir odamga gapirmasdan o'qiydigan bo'lsa, Xudoga taborak va taolo
Sura-i Fotihani sirlarini barakotidan uni o'ylaganidan ko'ra afzalrog'ini beradi. E'tibor beringlar. Sura-i Fotihada mufassirlarimiz aytayaptilarki, 1000 ta ko'rinib turgan sir bor, xosiyat bor, 1000 ta ko'rinmaydigan xosiyati bor. Buni Alloh o'zi biladi deyaptilar. Agar Xudoy taborak va taolo va yarzuquhu valadan solihan va law kana aqiman, ashu o'qiyotgan odamga Xudo farzandi solih va soliha beradi. Agar chandiki shu odam aqim kasaliga giriftor bo'lgan bo'lsa ham, ya'ni bepushtlik kasaliga giriftor bo'lgan bo'lsa ham Xudoy taolo shu surani hurmatdan beradi degan ekanlar. Tabiblar misol uchun sen farzand ko'rmaysan desa, farzandni Alloh beradi-yu. Shu ixlos bilan, muhabbat bilan bomdodni sahar duo mustajob, duolar ijobat bo'ladigan bir daqiqadan orzu qilib, yana Allohning kalomi Sura-i Fotiha ekan, shu Sura-i Fotihada mufassirlar shunaqa bir ta'limotlarni bergan ekan deb 40 kun 41 marotaba bomdodni sunnatidan o'qib shu amalni qiladigan bo'lsa, Xudo unga farzand beradi deb nasihat qilyaptilar.